Hi everyone, my name is Anastasia Kolivas and I am a public diplomacy officer at the U.S. Embassy in Tashkent, Uzbekistan. Today I'm going to be your guest teacher. Let's take a look at our lesson. We're going to be doing Unit 6 and it's about service. We're going to do Lesson 1B called Selling the Service. Let's get started. Okay, now we're going to watch a short video which will explain some English grammar. What's up guys, this is English Grammar Explained and we continue looking into modal verbs. And this time, our main topic is modal verbs expressing requests, offers and suggestions. In all these requests and suggestions and offers and whatever, are very similar to asking for permission. What I mean is that when I offer something or I suggest to do something, I just ask for permission, but in more polite, maybe in more polite way, or maybe in not so straightforward way, if you will. Let's take a look at these examples. Can you help me? So what is the main message here? I ask someone to do something for me. I don't want to do it myself. I don't want to do it with somebody. I just ask somebody or someone to do this for me. Okay, number two. Shall we go to the cinema tonight? In this case, I make suggestion to do something together with somebody. So I have a company, maybe we are friends and we have nothing to do tonight. So I make suggestion, shall we go to the cinema tonight? Or in other words, let's go to the cinema. That's just the same. And what about number three? I could open the window if you like, or if you will. In this case, I don't need anybody to help me. I don't need anybody at all. I can do it myself. But here, I ask for permission in some way, or I offer my help. I offer to do something myself. So in number one, I make request. In number two, I make suggestion. And in number three, I offer to do something. If I make request, basically I want somebody to do something for me. When I make suggestion, I want somebody to do it with me, together. And when I offer to do something, I just want to do it myself. That's the main difference. Here is another issue about requests, offers and suggestions. We can express them in two ways. Formal and informal, or polite and familiar, if you will. First, let's take requests. How we express them? Informal way or polite way. We can use may. For example, may I use your phone? Something like this. This is formal. This is polite. Another polite way is using would. Would you make a copy for me? Would you make a copy of this article for me? One more way is using could. Could you give me that book? And perhaps the most polite thing, would you mind doing something? For example, would you mind opening this window for me? So basically we have four ways, or three ways, because would and would you mind are just the same thing, but would you mind is more polite, more formal. As for informal, we may use can you help me, for example, and we can use will. It's very familiar, but it's used quite often. Will you give me that book? So much for requests. Next, let's look at offers. So what modal verbs I need to express offer in polite way? If I talk to people I don't know or whatever, I can use this thing. Would you like me to make some tea for you? This thing is super, super, super polite.
If I don't want to be so polite, moreover, if I don't want to make such long sentence, I can use this. Would you like some more pizza, for example? Or would you like some more pizza? If we take a closer look at these things, we can notice that the main message here is, shall I make some tea for you? Or shall I give you some more pizza? That's the main message behind these polite structures. They are not so straightforward as requests. Okay, what about less formal way, if I talk to my friends? In this case, I use can. For example, can I or shall I help you with your work? Or shall I buy some pizza? Or can I open the window for you? And etc., etc. Or we can use will. But in this case, we don't use question form. It's just normal sentence. I will or I'll make some coffee for us. Or make some coffee if you like. This if you like thing, it's not crucial. Well, I can do without it, but I put it here just for difference so that we don't mix it up with the future simple. Okay, fair enough. Let's move to suggestions. So, polite way for suggestion is using could or can. We could or we can, something like this. We could have some tea if you like, or if you are thirsty, or something like this. And using can, we can watch a film tonight. As you have already noticed, here we have just regular sentences, no questions, no negatives, nothing like this, just simple sentences. What about informal way? If we express suggestions in informal way, we have a wide range of tools. We use let's, how about, what about, why don't we, fancy, with gerund, but where are the modal verbs here, you can ask. And, well, you are right, there are no modal verbs in these sentences. Let's go to the cinema. How about a cup of coffee? What about a cup of tea? Why don't we go to the cinema tonight? We don't have any modal verbs in these expressions. They are just the equivalents of modal verbs, if you will. But we talk about modal verbs. Can we use any modal verbs here? Of course we can, and we use shall. Here we use only shall. Shall we go to the cinema tonight? And that's it. So, the main conclusion here is that when expressing offers or suggestions or requests, we use may, would, could, can, will, shall, and this is it. And this is all for now. Thanks for watching. Please subscribe, leave your comments, share or whatever, like or dislike if you will. Thanks for watching again and see you in the next video. Modal verbs for offer, request, and suggestion. For offering help, we use can. And here's an example of how we use can. Can I help you? Another example is shall. Shall I help you? Or we use the word will. Example, I will do that for you. You can also shorten I will to I'll. I'll do that for you. If we're offering food or drink, we use would or like. And here's an example. Would you like coffee? We can also use will or won't, which means will not. Won't you have something to eat? We can also use imperatives, but this is much less formal than the other forms we just talked about. For example, have a biscuit.
You would say have a biscuit to your friend or maybe someone in your family, but you wouldn't say have a biscuit to the president or the queen. For making requests, which means we're asking for something, we use the word can. This is for basic requests because it's not very polite. Here's an example. Can you pass the juice? We can use also the word could, which is a little more polite than can. Could you help me with this task, Mr. Johnson? See, could is maybe a little more appropriate. You would use it with your teacher or another adult that has authority. But can, you would just use that with maybe one of your siblings, a brother or a sister or a friend. And then we also have another structure, would, plus the word you, plus mind, and a verb, the ending in ing. And this is more polite than the other two forms we just talked about. Here's an example. Would you mind opening the window? And this is a very polite way to ask maybe a stranger, somebody that you've never met before, to do something for you. And now we're going to talk about making suggestions. A suggestion is a form of advice that maybe I will give to you. I'll suggest something. We can also use the word could here. Here's an example. We could go for a walk after work if you like. That's suggesting an activity to do. We can use the word shall. Shall we take a 15-minute break? These are both used very similarly. We can also express suggestions using the word let's plus a verb, or saying how about using a verb and an ing ending, or why don't we plus a verb. Here's a couple examples. Let's go out. How about going out? Or why don't we go out? They all mean the same thing, just different ways of saying, suggesting it's something to do. Okay, now let's take a look at activity one on page 94. We're going to fill in the blanks using modal verbs. And here's a dialogue. Excuse me. Would you like tea or coffee while you're awaiting? That would be lovely. Coffee, please. How would you like your coffee? Strong, without sugar. Okay, that's one coffee. I will be right back. As you can tell from what we're talking about here, these are probably two strangers, people that have never met before, so they're using the polite a way to ask for something or request something. Okay, let's look at dialogue two. Hey, can you help me? Sure, how can I help you? Do you know how to copy a CD? Sure, I know how to copy a CD. I want to make a CD of my favorite songs. Okay, no problem. I can do that, it's easy. Thanks. I will pay you. You don't need to pay me. It's my pleasure. Thanks. Is there anything I can do to help? Where are the CDs you wanted to copy? And so you can see from the topic of this conversation that it's probably two people around the same age talking to each other, and so they're not using as formal words choices. They're using can. It's not as formal as what we just talked about. Let's look at dialogue three. Shall we go out this weekend? That's a good idea. I'm bored. Then we could go to the beach. We always go to the beach. Let's do something different. How about camping? Oh, great idea. Do you have a tent? No, but I could borrow a large one from my friend. This also, to me, sounds like it's two friends chatting about what they're going to do this weekend, so it's not very formal. They're using the words could, let's, how about,
and could, because they're just friendly with each other and not talking at a very high level. Okay, now let's look at activity 2 on page 95. We're going to make up dialogues for the given situations. So let's start by reading the situation. Situation A. A friend of yours has difficulty in deciding how to celebrate his or her birthday and needs some more ideas. Make some suggestions. Situation B. You need some information about food which is provided by a catering company. Call the company and ask for some information. And situation C. One of your neighbors is moving out and he needs an extra hand. Offer your help. So for each situation, please write a short dialogue like the ones that we just reviewed together about a conversation that could happen based on these topics. Okay, and here are your tasks for self-study. Number one, make a list of the vocabulary which you've learned today. Number two, please complete activity 2 on page 95. You're going to make up dialogues for the given situations that we just read about, situation A, B, and C. And please do activity 3 on page 95, word building. You'll complete the table with the correct forms of the given words. And that's all we have for today. I hope you enjoyed this lesson, and I'll see you next time. Bye. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Sog'omonmisiz? Xo'sh, adabiyot darsini tinglashga tayyormisiz? Qani unda boshladik. Aziz o'quvchilar, bugungi yangi mavzuyimiz Abdurauf Fitrat, hayoti va ijodi. Bugungi darsimizda siz bilan birgalikda Abdurauf Fitratning hayoti va ijodi haqida ma'lumotlarimizni kengaytirar ekanmiz. Abdurauf Abdurahim o'g'li Fitrat 1886-yil Buxoro shahrida tug'ildi. Dastlab eski maktabda, keyin Mir Arab madrasasida, 20-asr boshlarida esa Istanbulda tahsil oldi. U yerda ijod bilan jiddiy shug'ullandi. O'sha davrda munozara, Hind sayyohi bayonoti singari nasriy asarlari hamda Sayha nomli she'riy to'plami chop etildi. Uning otasi Abdurahimboy zamonasining o'ziga to'q, o'qimishli, dunyo ko'rgan kishilardan edi. Uning tirikchiligi sarroflik, ya'ni pul maydalovchi, pul almashtiruvchi va savdogarlik bilan kechgan. Kasb taqozosi bilan o'zga yurtlarga, hatto Turkiya, Eron, Qashqarga ham tez-tez borib kelib turgan. Onasining ismi Bibijon. To'liq nomi Nastar Bibi, ayrim manbalarda aziz o'quvchilar Mustaf Bibi deb ham ataladi. Demak, uning onasining ismi Bibijon bo'lgan ekan. 1917-yil aprelidan 1918-yil martigacha Samarqandda bosilgan Hurriyat gazetasiga muharrirlik qildi. 1918-yil Fitrat Toshkentga keladi va asosan adabiy, ilmiy-ma'rifiy ishlar bilan mashg'ul bo'ladi. 1921-yilda esa uni Buxoroga taklif etishadi. Shu davrda Fitrat tashabbusi bilan 70 nafar turkistonlik iqtidorli yoshlar Germaniyaga o'qishga yuboriladi. Fitrat 1923-1924-yillarda Moskva va Leningradda yashadi. Sharq tillari institutida ishladi. U yerda turk, arab, fors tillari hamda adabiyotidan dars bera boshladi. Leningrad Dorul Fununning professori bo'ldi. Shu yillarda Abul Fayzxon, Bedil, Qiyomat, Shaytonning tangriga isyoni kabi asarlarini yozdi. Fitrat maktab o'quvchilari uchun adabiyot qoidalari darsligini, tilshunos olim sifatida esa o'zbek tilining qoidalari to'g'risida sarf, nahv kitoblarini ham yozib qoldirdilar. Uning musiqashunoslik sohasiga doir shashmaqom, o'zbek klassik musiqasi ham uning tarixi, sharq musiqasi kabi tadqiqotlari ham bizga ma'lum.
Vaqtli matbuotda ketma-ket uyushtirilgan turli majlislarda fitratni millatchi, turkparast, islomparast, hatto g'arbning josusi sifatida qoralandi, unga kurakda turmaydigan ayblovlar bilan uni aybdor deb topishdi. Demak, 1937-yil asossiz ravishda xalq dushmani degan ayblov bilan qamoqqa olindi. 1938-yil 4-oktyabrda Toshkent shahrining hozirgi Yunusobod tumani Bussu qirg'og'ida otib tashlandi. Mustaqillik davrida Abdurauf Fitrat ijodi keng ommaga qayta yetkazildi. Uning hayoti va ijodi to'g'risida ayrim ilmiy risolalar yozildi. Aziz o'quvchilar, siz bu ma'lumotlarni ko'rib, yana shunday taqdirlar bilan o'xshash bo'lgan shoirlarimiz haqida o'ylab qolgan bo'lsangiz, ajab emas. Ha, to'g'ri topdingiz. Abdulla Qodiriy, Cho'lpon, Fitrat. Bu ulug' insonlar sizu bizning bugungi yorug' kunlarimiz uchun o'z jonlarini fido etdilar. Aziz o'quvchilar, mustaqillikka erishganimizdan so'ng ularning nomlari qayta tiklandi va oqlandi. Yurtboshimiz tashabbuslari bilan Yunusobod dahasidagi aynan bular otib tashlangan bu suv kanali atrofida qatag'on qurbonlarini yod etish maydoni hamda muzeyi barpo qilindi. Orangizda bu muzeyga borgan, bu maydonni aylanib, keng fikr va mulohazalar yuritgan o'quvchilar bo'lsa, ajab emas. Aziz o'quvchilar, biz mana shunday qatag'on qurbonlaridan biri bo'lgan Abdurauf Fitratning hayoti va ijodi haqida olgan va bilgan bilimlarimizni bugun yana bir bora boyitdik desam adashmagan bo'laman. Aziz o'quvchilar, Abdurauf Fitrat ijodining ma'lum bir qismini dramatik asarlar tashkil etadi. Ular orasida 1924-yilda chop etilgan Abul Fayzxon fojiasi alohida o'rin tutadi. Agar darsligingiz yoningizda bo'lsa, Abdurauf Fitrat ijodiga nazar solsangiz, bizning adabiyot darsligimizda Abul Fayzxon fojiasi biz uchun o'qish o'rganishga berilgan. Demak, bizning suhbatimiz endi Abul Fayzxon dramasi haqida boradi. Abdurauf Fitratning Abul Fayzxon fojiasi birmuncha keskin voqealarni tasvir doirasiga olgan asarlar sirasiga kiradi desak, adashmagan bo'lamiz. Aziz o'quvchilar, dastlab sizda savol tug'iladi. Abul Fayzxon kim? Demak, Abul Fayzxon Buxoroda hukmronlik qilgan Ashtarxoniylar sulolasining so'nggi vakili. Agar biz tarix fanini chuqur o'rgangan bo'lsak, bu ma'lumotlarni tushunishimiz anchayin oson kechadi. Abul Fayzxon 1747-yil Vaziri Rahimbiy otalik fitnasi tufayli butun oila a'zolari bilan yo'q qilib yuborilgan. Shundan so'ng Buxoro taxtiga yangi sulola, Mang'it amirlari kelgan. E'tibor bering, Buxoro xonligi o'rniga Mang'it amirligi taxt tepasiga keldi. Demak, shu vaqtdan e'tiboran Buxoro xonligi Buxoro amirligi deya yuritila boshladi. Aziz o'quvchilar, biz dramadagi qatnashchilar bilan yaqindan tanishib olamiz. Undan keyin esa voqealar rivojini birgalikda o'rganamiz. Dastlab Abul Fayzxon Buxorodagi o'zbek xonlarining so'nggisi, 40-50 yoshlarda. Ulfat xonning xo'jasaroyi, ya'ni haram boshlig'i 40-50 yoshlarda. Davlat To'qsoba xonning yaqin xizmatchilaridan. Qozi Nizom Buxoroning qozi kaloni 50-60 yoshlarda. Hakimbey xonning inog'i, so'ngra otalig'i 50-60 yoshlarda. Rahim qo'rchi, so'ngra to'qsoba, so'ngra otalik va Hakimbeyning o'g'li 30-40 yoshlarda. Aziz o'quvchilar, drama qatnashchilari bilan yaqindan tanishdi, davom etamiz. Mir Vafo Rahimxonning hukmronlik tarixiga bag'ishlangan Tuhfai Xoni asarining muallifi, Hakimbeyning odami 50-60 yoshlarda. Doniyolbey Hakimbeyning ukasi 40-50 yoshlarda. Ibrohim Inoq so'ngra otalik bo'lgan 60-70 yoshlarda. To'qay Qulibek Mang'it beklaridan, Xo'ja Kalon mashhur xo'jalardan. Oxund Buxoroning katta mullasi. Nodir shoh Eron shohi, Rizo Qulixon Nodir shohning o'g'li, Mirzo Mahdi shohning bosh kotibi, Ali Qulixon, Husaynxon, Ahmadxonlar Eronning qo'shin boshliqlari. Abdumo'minxon esa Abul Fayzning o'g'li, 15 yashar bola. Aziz o'quvchilar, mana biz dramamiz qatnashchilari bilan tanishib oldik.
Keling hozir kichkina bir xulosa bilan ushbu asar haqida ma'lumotlar berib o'taman. Fitrat Abul Fayzxon fojiyasi uchun Buxoro tarixidagi o'ta ziddiyatli bir zamonni tanladi. 18-asrda Buxoroda hukm surgan Ashtarxoniylar sulolasi tugab, ular o'rniga Mang'it amirlarining kelish hodisalarini qalamga oldi. Fitrat real tarixiy shaxslar bilan birga to'qima hamda ramziy obrazlardan unumli foydalandi. Abdurov Fitrat Abul Fayzxon fojiyasida ma'lum bir tarixiy davr fojialarini badiiy talqin qilish bilan birga o'zi yashab turgan ziddiyatlarga to'la muhit, zulm, zo'ravonlik va bosqinchilikka asoslangan tuzumning mohiyatini ham qaysidir ma'noda ochib berishga muvaffaq bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda biz Abul Fayzxonning kimligi, asar qatnashchilari hamda asarning boshlanish qismi haqida ma'lumotlar oldik. To'g'rimi? Bu asar haqida keyingi darslarimizda to'liq ma'lumotlar olish sharti bilan bugungi darsimizni avval mustahkamlab olsak-da, keyin yana suhbatimizni davom ettirsak. Mustahkamlash uchun aziz o'quvchilar, quyidagi BBB texnologiyasini ma'qul deb topdim. Demak, bunda biz birinchi ustunda bilar edim, ikkinchi ustunda bilib oldim, uchinchi ustunda esa bilishni istayman deya nomlaymiz. Demak, birinchi biladigan ma'lumotimizni keltiramiz. Abdurov Fitrat 1921-yilda uni Buxoroga taklif etilganligini bilar edik. Endi bugun nimani bilib oldik? Biz ana shu davrda Fitrat tashabbusi bilan 70 nafar iqtidorli yoshlar Germaniyaga o'qishga yuborilganligini bugungi darsimizda bilib oldik. Yana bilishni istaymizki, aynan shu ma'lumotga aloqador bo'lgan bu iqtidorli yoshlar kimlar edi va ular nimalarni o'rganib vatanga qaytishdi degan savol tug'ilgan bo'lsa, ajab emas. Keyingi yana biladigan ma'lumotimiz esa Fitrat 1923-1924-yillarda Moskva va Leningradda yashadi hamda ishladi. Buni bilar edik. Xo'sh, bugun biz yana qanday ma'lumotni kashf etdik? Demak, Leningrad Dorilfununida ishlab yurgan paytida Abdurov Fitrat Leningrad Dorilfununining professori bo'ldi. Biz bu ma'lumotni bugun bilib oldik. Endi bilishni istaydigan ma'lumotimiz esa quyidagicha. Abdurov Fitratdan oldin ham o'zbeklar ichida professorlar bormidi va ular kimlar edi? Aziz o'quvchilar, bu mening fikrlarim edi. Siz bu qatorni o'z fikrlaringiz bilan davom ettirasiz degan umiddaman. Bu hech qachon siz uchun foydadan xoli bo'lmaydi. Bugungi darsimiz qiziqarli bo'lgan bo'lsa, Abdurov Fitrat haqida yanada ma'lumotlarimizni kengaytirgan bo'lsak, men o'zimni baxtiyor his qilar edim. Keling, darsimiz so'ngida mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni e'lon qilib o'taman. Birinchi topshirig'imiz: Abdurov Fitratning hayoti va ijodi haqida qo'shimcha ma'lumotlar to'plang. Ikkinchi topshirig'imiz esa fojiyaga asos qilib olingan tarixiy davr to'g'risida nimalarni bilasiz? Bu topshiriqqa siz qiynalmaysiz degan umiddaman, chunki orangizda tarix fanini sevib o'qiydigan, aynan mana shu Fitrat yashagan davr, Abul Fayzxon hukmronlik qilgan davr haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lsangiz kerak. 3-chi topshirig'imiz esa Abul Fayzxon dramasini o'qib chiqing. Bu keyingi darsimizni yaxshiroq anglashingizga yordam beradi degan umiddaman. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi adabiyot darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi mavzuyimiz juda ham qiziq. Albatta, bu o'sha 1991 va 2017-yillarda Xitoy Xalq Respublikasi tarixini biz siz bilan o'rganamiz. Jahon tarixi 11-sinf darsligida. Demak, bugungi mavzuyimiz ham albatta o'sha siyosiy jarayonlar bilan, siyosiy islohotlar bilan limolim. Aziz o'quvchilar, demak, mavzuyimizni boshladik. Xitoy Xalq Respublikasining siyosiy rivojlanishi. Demak, bu mamlakat siyosiy rivojlanish yo'nalishi bo'yicha qanday islohotlarni baqadam amalga oshirildi? Sotsialistik tizim va SSR tarqalib ketgandan so'ng Xitoy Xalq Respublikasi eng yirik sotsialistik davlat sifatida saqlab qolindi. Demak, bu yerda Xitoyga xos sotsializm qurish davom ettirildi. Demak, xususan hokimiyatni yagona Xitoy Kommunistik Partiyasi egallab turibdi.
1989-yil Tiananmen maydonidagi tinch namoyish bostirilgandan so'ng 3 yilga yaqin Xitoy siyosatida demak jiddiy o'zgarish kuzatilmadi. Demak, mana shu SSR degan davlat parchalanib ketgandan so'ng mana shu ya'ni o'sha SSR biz bilamizki, bu o'sha sotsialistik mamlakat sifatida bu mamlakat parchalanib ketdi. Bu mamlakat parchalangandan so'ng mana shu sotsialistik mamlakat davlat sifatida yagona, ya'ni Xitoy qolganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Demak, o'sha Xitoy kommunistik partiyasi egallab turganligi 1989-yilda bo'lgan o'sha maydondagi tinch namoyish bostirilgandan so'ng 3 yilga yaqin Xitoy tarixida demak o'sha jiddiy o'zgarish yuz bermaganligini biz aziz o'quvchilar ko'rishimiz mumkin ekan. Den Siopin demak o'z safari davomida yana bir muhim qarorni qabul qildi. U o'z shahrida namoyishlarni tinch yo'l bilan to'xtata olgan Shanghai meri ya'ni Sizyan Zemin o'zining vorisi etib e'lon qilganligini biz ko'rishimiz mumkin ekan. Shu davrda mamlakat apparatida ham yarmiga qisqartirilganligi, samarasiz ishlayotgan keksa amaldorlar o'rniga yoshlar kelganligi, umuman mamlakatda tub islohotlar o'tkazilganligini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu tub islohotlarning birinchi galda o'sha mamlakatdagi o'sha samarasiz faoliyat ko'rsatayotgan keksa amaldorlar o'rniga yoshlar kelganligi va shuning bilan birgalikda bosh kotib iste'foga chiqib o'rniga nisbatan yosh, demak, Hu Sintao saylanganligini biz ko'rishimiz mumkin ekan aziz o'quvchilar. Shuning bilan birgalikda mamlakat tarixida yangi bosqichga, yangi pallaga chiqishda bu siyosiy jarayonlarda Si Jinpingni hokimiyatga kelganligini ham biz ko'rishimiz mumkin ekan. Ya'ni 2012-yil hokimiyatga kelgan Si Jinping boshchiligidagi, demak, o'sha rahbarlar, demak, Xitoy kommunistik partiyasi va Xitoy Xalq Respublikasi rahbarlarining Xitoy orzusini amalga oshirish g'oyasi bularni birlashtirib turdi. Xo'p, biz bilamiz, o'sha darsliklarda Koreys mo'jizasini yoki biz bilamiz o'sha mana yangi amalda kirayotgan o'sha Xitoy orzusi. Xitoy orzusi nima edi? Xitoy orzusi deganda biz aziz o'quvchilar nimani tushunamiz? Albatta, bu Xitoy orzusi deganda eng muhim, eng umumiy ma'noda Xitoy millatini tiklash yo'lida ikki qadam, ya'ni Xitoy kommunistik partiyaning 100 yilligiga, ya'ni 2021-yil o'rtacha farovonlik darajasiga erishish va Xitoy Xalq Respublikasining 100 yilligiga, ya'ni 2049-yil esa jahonning rivojlangan mamlakatlar qatoridan o'rin olish tushuniladi. Demak, mana biz bilamizki, mana hozir o'sha Si Jinpingning o'sha Xitoy orzusi amalga oshirish g'oyasini o'sha xalqni, millatni birlashtirish yo'lida, ya'ni o'sha mamlakatni rivojlangan davlatlar qatoriga o'rniga olish eng asosiy marra va mash'ala qilib olganligini Xitoyni biz aziz o'quvchilar ko'rishimiz mumkin ekan. Iqtisodiy islohotlar. Aziz o'quvchilar, biz siz bilan iqtisodiy islohotlarni gaplashyapmiz. 1989-yil Tiananmen maydonidagi talabalar namoyishi shafqatsiz bostirilgandan so'ng Xitoyga qarshi ma'lum bir sanksiyalar e'lon qilinishiga qaramasdan mamlakatda islohotlar davom ettirildi. Demak, bu ularni muvaffaqiyatli amalga oshirish uchun Mao Zedun davridagi bir qator tadbirlardan voz kechishga to'g'ri keldi. Avvalo, jamoa xo'jaliklari tugatilganligini biz aziz o'quvchilar ko'rishimiz mumkin ekan. Bu amalga oshirishlarning bardavom davom etilishi dehqonlar hosilining bir qismini ekin bozorida sotishga imkoniyatiga ega bo'lganligi, shahar va qishloqlarda kichik mahalliy korxonalar tuzish, ya'ni bu rag'batlantirishga olib kelganligi, ya'ni kim shahar va qishloqlarda kichik mahalliy korxonalar tuzsa rag'batlantirildi, boy bo'lish bu juda yaxshi deya ta'kidladi Den Siopin. Albatta, u o'sha tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash dasturi doirasida Xitoyning qirg'oq bo'yidagi 4 ta viloyatida maxsus iqtisodiy zonalar
tashkil etilganligini ko'rishimiz mumkin ekan. Albatta, bu iqtisodiy zona nima beradi? Albatta, Xitoy xalqiga yangi ishchi o'rinlarni beradi. O'z mahsulotlarini dunyoga chiqarishga, o'z mahsulot va o'z tovarlarini dunyo xomashyosi, dunyo bozoriga sotishga. Bu nimagada aholining daromadining yuqori bo'lishiga olib keladi. Demak, mana shu Deng Xiaopingning eng katta tadbirlardan, eng katta yo'nalishlardan biri mamlakatda kichik biznes va xususiy tadbirkorlikni aziz o'quvchilar rivojlantirdi. Demak, mamlakatda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik rivojlansa, aholimiz, demak, kimni? Xitoyning aholisi boy bo'ladi. Va mana bu qishloqlardagi mahalliy korxonalarni tuzgan shaxslarga, demak, o'sha rag'batlantirishlar davlat tomonidan yo'lga qo'yilganligi. Bu, demak, Xitoydagi o'sha iqtisodiy islohotlarning boshlanishining eng asosiy bosqich va palalariga qaratilganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Demak, iqtisodiy zonalar haqida gaplashganda, bu iqtisodiy zonalarda chet el investorlari uchun, demak, o'sha qulayliklar yaratildi. Demak, bu qanday qulayliklar? O'sha chet eldan keladigan investorlarga bir qancha imtiyozlar, o'sha preferensiyalar berilishi. Shuning bilan birgalikda 1997-yil fevral oyida Xitoy islohotlarining otasi, demak, Deng Xiaoping vafot etganligi va shu yili sentyabrda Xitoy kommunistik partiyasining davlat sektorini modernizatsiya qilish dasturi qabul qilinganligini biz ko'rishimiz mumkin ekan. Albatta, bu zarar keltirib ishlaydigan o'sha davlat banklari va korxonalaridan voz kechishga qaror qilindi. Ya'ni davlatga zarar beradigan banklar, korxonalar mutlaqo to'xtatildi. Va shuning bilan birgalikda islohotlarning muvaffaqiyatli amalga oshirish natijasida 20-asrning oxirgi 20 yilida Xitoy Xalq Respublikasining yalpi ichki mahsuloti 6 martadan ko'ra ko'proq ortganligini, demak, biz iqtisodiy prognozlarida kuzatishimiz mumkin ekan. Xitoy Xalq Respublikasining rahbariyati 21-asrning dastlabki 20 yildan ham o'ta samarali foydalanishi maqsad qilib qo'yilganligi va mamlakatning iqtisodiy islohotlari bardavom bo'lishi va mamlakatda o'sha iqtisodiyotini, ya'ni nimaning, o'sha Xitoy iqtisodiyotini ko'tarish eng asosiy maqsad va vazifa qilib qo'yilganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Demak, Jahon savdo tashkiloti haqida gaplashganda, Xitoy 2001-yil mana shu Jahon savdo tashkilotiga a'zo bo'lganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Bu nimadan dalolat beradi? Albatta, mana shu Jahon savdo tashkilotiga kirish, demak, Xitoy tovarlarini butun dunyoga, demak, mana shu o'sha eng yirik fabrika sifatida uning ustunligidan foydalanish huquqiga ega ekanligidan dalolat beradi. Albatta, bu o'sha jahon bozorining imkoniyatlari yana bir yuqori bir yo'nalishlarga ega bo'lganligi, iqtisodiy o'sishning yuqori sur'atlarini saqlab qoldi hamda o'zining jahon iqtisodidagi mavqeyini yanada oshirishga erishganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan, ya'ni Xitoy iqtisodiyotida. Endi davom etamiz. Xitoy 2017-yil oktyabrda bo'lib o'tgan Xitoy kommunistik partiyaning 19-chi umum Xitoy sezdida, demak, Si Szinpin Xitoy kommunistlarining azaliy maqsadi Xitoy xalqining baxti uchun kurashish va Xitoy millatini tiklash ekanligini ta'kidlab, 21-asr o'rtalarida kelib, Xitoy zamonaning, demak, o'sha buyuk sotsialistik davlatiga aylanadi deb e'lon qilganligini biz kuzatishimiz mumkin ekan. Ya'ni o'sha Si Szinpin o'sha umumiy Xitoy xalqining baxti uchun Xitoy xalqi millatini o'sha Xitoyning millatini tiklash ekanligini ta'kidlab o'tganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Demak, aziz o'quvchilar, ijtimoiy muammolar ham mavjud edi. Albatta, bu o'sha iqtisodiy o'sishning muntazam yuqoriligiga qaramasdan, ya'ni o'sha iqtisodning yuqori bo'lishiga qaramasdan 21-asr boshlariga kelib Xitoy bir qator jiddiy, demak, muammolarga, ya'ni bu iqtisodiy muammolar, ekologik muammolar va shuning bilan birgalikda ijtimoiy muammolarga duch kelganligini ko'rishimiz mumkin. Boylar bilan kambag'allar daromadlari o'rtasidagi o'sha farq keskin oshdi. Demak, o'sha Si Szinpin Xitoyning eng dolzarb muammolari qatoriga aholining tez
keksayi borish va ishlab chiqarishning ekologiyaga yetkazayotgan zararini kiritish mumkin edi. Albatta, bu o'sha Xitoyda uzoq yillar olib borilgan bitta oila, bitta farzand siyosati natijasida mamlakatda yoshlar soni keksa avlod soniga nisbatan, demak, kamayib borayotganligini kuzatishimiz mumkin ekan. Shuning bilan birgalikda tashqi siyosatda Xitoy Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining doimiy a'zosi hisoblanadi. G'arb mamlakatlari Xitoy tashqi siyosatini Koreya Xalq Demokratik Respublikasini qo'llab-quvvatlagani uchun tanqid qilib keladi. Shuning bilan birgalikda Xitoy Xalq Respublikasi hukumati jahon siyosatida Xitoyning, demak, o'sha rolini oshirishga qaratilgan tashqi siyosat olib bormoqda va ayni paytda, aziz o'quvchilar, bu ko'plab xalqaro masalalar bo'yicha neytral pozitsiyani egallab turganligini, demak, kuzatishimiz mumkin ekan tashqi siyosatda. Savol va javoblar mustahkamlash uchun savol va topshiriqlar. Demak, biz siz bilan 1991 yil va 2017 yilga bo'lgan o'sha bo'lgan vaqtga qadar Xitoyning, demak, o'sha bosib o'tgan yo'lini gaplashdik, aziz o'quvchilar. Yana biz o'sha qo'shimcha adabiyotlardan, qo'shimcha ma'lumotlardan to'plab mamlakatning, ya'ni 91 yil va 2017 yillarda amalga oshirilgan bosib o'tgan yo'lini o'qib olamiz. Demak, savol va topshiriqlar 21, ya'ni 20-asr oxiri, 21-asr boshlarida Xitoy Xalq Respublikasida amalga oshirilgan siyosiy o'zgarishlar qanday maqsadlar ko'zlangan edi? Ikkinchi savol, Xitoyda amalga oshirilgan iqtisodiy islohotlarda qanday natijalarga olib keldi? Va uchinchi savol, 21-asr boshlariga kelib, Xitoyda industriallashtirish va urbanizatsiya bilan bog'liq qanday muammolar vujudga kelganligini daftarimizga yozib boramiz. 4-sim, Xitoy tashqi siyosatida AQSh bilan munosabatlarda qanday rol o'ynaydi? Mana shular haqida atroflicha qo'shimcha adabiyotlar, qo'shimcha ma'lumotlardan foydalangan holda hamma savollarga javobni yozib ustozimizga ko'rsatamiz. Demak, aziz o'quvchilar, keyingi darslarda uchrashguncha sog' va salomat bo'ling. Добрый день! У нас новый урок русского языка. Сегодня мы будем говорить об однородных членах предложения. Вы прекрасно знакомы с ними по урокам родного языка. Посмотрим, в чем отличие в языке русском. Итак, сегодня мы повторим однородные члены предложения, вспомним сочинительные союзы, которые вы изучали в 10 классе, узнаем о знаках препинания при однородных членах предложения и научимся отвечать на вопросы утвердительно и отрицательно, да и нет. Однородные члены предложения, знакомые вам по родному языку, соединяются между собой сочинительной связью. Однородными могут быть и главные, и второстепенные члены предложения. Самое важное – они не зависят друг от друга, они отвечают на один и тот же вопрос и относятся к одному и тому же слову. Все как в родном языке. Пример. «Вдруг раздался» тонкий, свистящий, прерывистый звук. Какой звук? Он и прерывистый, и свистящий, и тонкий. Все три определения идут от одного слова «звук», отвечают на один вопрос. Проказница-мартышка, осел, козел да косолапый мишка затеяли сыграть квартет. У нас однородные подлежащие, их четыре. Отпустил он рыбку золотую и сказал ей ласковое слово. Отпустил и сказал однородные, сказуемые. Однородные члены предложения могут иметь при себе зависимые слова. Такие однородные члены называются распространенными, как бывают распространенные предложения. Звезды то мигали слабым светом, то исчезали. Мигали, исчезали. Но у слова «мигали» есть свое зависимое слово. Как мигали? Слабым светом. При первом сказуемом «мигали» – зависимые слова. Это распространенный однородный член. Однородные члены предложения могут выражаться не одной, а разными частями речи. Посмотрите. Все лицо его было невелико, худо. Это краткие прилагательные. В веснушках. А это существительное с предлогом. Самые разные части речи. Итак, однородные члены предложения относятся к одному слову, отвечают на один вопрос, выполняют одну работу, одну синтаксическую функцию. Мы с тобой одного рода. Все мое твое, у нас все одинаковое. Прям как в Маугли.
соединяются при помощи сочинительной связи, могут быть главные и второстепенные члены и могут распространяться, то есть иметь зависимые слова. Для связи мы используем сочинительные союзы. Но вы знаете, что есть три вида сочинительных союзов. Прежде всего, соединительные. И, да, в значении и, жили-были старик, да, старуха. Ни, как, так и, не только, но и, не столько, сколько. Это самые трудные союзы. Я надеялся не только на пощаду, но и на помощь. И на то, и на другое. На первое, конечно, больше надеялся, но второе тоже нужно. Пускай послужит он в армии, да потянет лямку, да понюхает пороху, да будет солдат. Если союзы одиночные и или да, запятую мы не ставили, а в этом примере они повторяются трижды. Перед ними мы ставим запятые. Первый, второй, третий, четвертый однородные члены. Между ними три союза. Если союз «и» соединяет однородные члены парами, то запятая ставится перед парами, но внутри пар не нужно. Друзья делили между собой радости и печали, удачи и неудачи. Две пары однородных членов. Внутри союзы соединяют их попарно. Достаточно одной запятой. Итак, посмотрите. Если повторяется союз, нам нужны запятые. То, и. В цельных выражениях с повторяющимися союзами мы запятую не ставим, если это фразеологизм. Ни то, ни сё, ни свет, ни заря, ни дать, ни взять, ни жив, ни мёртв. Они уже устоялись. Если в первом пушкинском предложении мы ставили запятые, то во втором «и днём, и ночью кот учёный всё ходит по цепи кругом» не ставим. Фразеологизм. Для связи однородных членов могут употребляться и сочинительные противительные союзы. Это союзы «а», «но», «да» в значении «но», «зато», «однако». Вы с ними подробнее познакомились в 10 классе. Откладывай безделье, но не откладывай дела. Однородные члены предложения, связаны противительными союзами, всегда отделяются друг от друга запятой. Если же мы использовали разделительные союзы «или», «либо», «то-то», «не то», «не то», как ставить запятую? Посмотрите. То справа, запятая, то слева, запятая, то позади слышался гул падающих деревьев. Вначале, конечно, ничего не нужно. А вот после первого однородного члена мы ставим запятую. После второго ставим тоже запятую. Два раза. Если же союзы двойные, запятая ставится перед второй частью. Обратите внимание, есть союзы, которые мы два раза используем, парные, то, или. А это двойные союзы, в них части не одинаковые. Спортом надо заниматься как летом, так и зимой. При одиночных союзах или, либо, запятая не нужна. Посмотрите, какие разные случаи, а предложение вроде бы одно и то же. В парке росли астры, розы, георгины, хризантемы. Мы перечисляем названия цветов, нам нужны три запятые. Второй пример. В парке росли астры и розы, парами соединяем, георгины и хризантемы. Достаточно одной запятой. В парке росли и астры, и розы, и георгины, и хризантемы. Союз повторяется. Три запятые. В парке росли астры, розы и георгины. Здесь запятая уже не нужна. Но не хризантемы, а вот но любит запятые. Выполним упражнение. Посмотрите, где нужны запятые. И растет ребенок там не по дням, а по часам. Союз А – обязательная запятая. Избушка там на курьих ножках стоит без окон, без дверей. Просто перечисление. Но мы ставим запятую. Дом стоял в глухом заброшенном саду. Он был завален удочками, дробью, яблоками и сухими листьями. При перечислении нужны запятые, а вот одиночный союз «и», конечно, не нужно.
Ученье без умения не польза, а беда. А дружит с запятой. Белые лучи уставшего солнца то гаснут в облаках, то серебряным веером падают во враг ко мне. Вот он, парный союз. Сколько запятых поставите? Сквозь шум волны до них долетали не то вздохи, не то ласково зовущие крики. Тот же самый случай, что и в пятом предложении. Посмотрите. Запятая перед союзом А. Без окон, запятая, без дверей, союза нет. В третьем примере удочками, запятая, дробью, запятая, а вот между яблоками и листьями есть союз И, запятая не нужна. Перед союзом А, запятая, обязательно. То гаснут в облаках, запятая, то падают во враг, одна запятая. Не то вздохи, запятая, не то крики, одна запятая. Задание посложнее. Нам нужно переделать предложение в отрицательное, используя отрицание «не» и «нет» и повторяющийся союз «ни», «ни». Союз для отрицания. Мы помним, что при отрицании может использоваться родительный падеж существительных вместо винительного. Мой друг говорит по-русски, по-французски, по-немецки. А если не говорит, как скажем? Нужные вам книги есть в Национальной библиотеке Узбекистана и в электронных библиотеках. Есть, а если нет? На следующей неделе будут занятия по литературе и по истории. И по литературе, и по истории. А если не будет? Как должно поставить существительное, в какой падеж? Посмотрите на варианты. Итак, мой друг не говорит ни по-русски, ни по-французски, ни по-немецки. Мы поставили отрицание «не» и союзы «ни», «ни», «ни». Запятые уже стоят. Нужных вам книг, родительный падеж, нет. Ни в Национальной библиотеке Узбекистана, ни в электронных библиотеках. Родительный падеж при отрицании. На следующей неделе не будет занятий, родительный падеж, ни по литературе, ни по истории. Новое задание. Теперь мы не один отрицательный ответ дадим, а два ответа – положительный «да» и отрицательный «нет». Используем повторяющиеся союзы «и», «ни», «ни». Вы любите читать детективы или фэнтези? Ну, детективы мы все знаем. Фэнтези – самое любимое. Перси, «Похититель молний», Гарри Поттер. А есть еще русская книга Таня Гроттер. Вначале пародия на Гарри Поттера, а потом удивительная, увлекательная книга. Вы уже побывали в музеях или на выставках? Вы уже составили план, подобрали нужную литературу? Это вопросы. Как же вы на них ответите? Первый вопрос. Вы любите читать детективы или фэнтези? Я люблю читать и детективы, и фэнтези. Я не люблю читать ни детективы, ни фэнтези. Мы поставили «не» и союзы «ни». Я бы советовала вам почитать фэнтези о Тане Гроттер, удивительной девочке, которая летает не на метле, а на контрабасе. А вот ее друзья еще круче. Они летают на волшебных пылесосах, дружат с драконами. А уроки в этой волшебной школе ведет сам Сардонапал Черноморов, лечит детей Баба-Яга, у которой вот такая маленькая избушка живет. Второй вопрос. Вы уже побывали в музеях или на выставках? Да, мы уже побывали и в музеях, и на выставках. Самая интересная, наверное, выставка в Политехническом музее. Удивительная выставка автотехники. Мы еще не побывали ни в музеях, ни на выставках. Не побывали, но лучше добавить слово «еще», потому что вы их обязательно посетите, эти выставки. Вы уже составили план, подобрали нужную литературу. А вот тут вот самое интересное. Вы могли бы сказать, мы уже и составили план, и подобрали нужную литературу, но обычно идет перестановка. Мы уже и план составили, и нужную литературу подобрали. Самое важное слово, на которое падает логическое ударение, выступает вперед.
мы еще ни план не составили, ни нужную литературу не подобрали. Вот так вот, с перестановкой. Упражнение 3 просит вас тоже поставить союзы, но теперь союзы двойные, из двух частей. Посмотрите на два предложения, как мы их исправим. Образец. Приключенческой литературой интересуются и дети, и взрослые. А мы поставим союзы как так и, или не только, но и. Двойные союзы. Вот пример. Молодая певица исполняла и народные, и современные песни. Молодая певица исполняла как народные, так и современные песни. Народные в приоритете. Молодая певица исполняла не только народные, но и современные песни. Пример с союзом «как так и» характерен больше для делового или научного стиля, а вот не только, но и обычное, разговорное. Нетрудно было исправить, правда же? Что вы выполните дома? Выполните упражнение номер 3, замените повторяющийся союз «и» союзами двойными «как так и», «не только», «но и». Один пример мы разобрали, остальные для вас, для самостоятельной работы. До свидания. До новых встреч на уроках русского языка. Ассаламу алейкум, экран қашығы келген азиз 11-ші сынып оқушыларым. Сіздер білен навбаттаги биология фанды көрсіп тұрғанымдан бағайты құрсанман. Демек, бүгінгі дәрісіні бошлаймыз. Мархамат, дақтарымызды ашып, бүгінгі мавзуын язып алейм. Бүгінгі мавзуымыздың номы биосфера дәрежесінің хусусиятлары ва биосфера хақыдагы талымат деп номланады. Мархамат. Демек, бүгінгі дәрісіміздің мазмуны бойында сіздер білен асосан ikkita tushuncha, bu biosfera tushunchasi hamda biosfera darajasining xususiyatlari haqida o'rganamiz. Marhamat. Va men demak darsni boshladim. Demak, biosfera darajasi. Biosfera darajasi bu sayyoramizdagi barcha tirik organizmlar va ularning yashash muhitini qamrab olgan yaxlit bir ekosistema hisoblanadi. Yerda hayotning paydo bo'lishi va rivojlanishi bu biosfera tarkibi va strukturasining ham shakllanishiga olib keladi. Demak, hayot qobi haqidagi dastlabki fikrlar bu Jean-Baptiste Lamarck nomi bilan ham bog'liq bo'lib, biosfera atamasini birinchi bo'lib fanga 1875-yilda avstraliyalik olim Eduard Zeus tomonidan fanga kiritilgan. Akademik Vernadsky ham biosfera haqidagi ta'limotni yaratgan olimlardan biri hisoblanadi. Bu ta'limotga asosan, demak, biosfera tabiatdagi barcha tirik organizmlar va ular qoldiqlari, atmosfera, bu bilamizki, havo qatlami, gidrosfera, bilamizki, bu suv qatlami, litosfera esa bu tuproq qatlami. Bular tirik organizmlar yashash uchun kerak bo'lgan va ular hayotiy faoliyat izlariga ega qismlarni o'z ichiga qamrab oladi. Biosferani o'rganish bu geologik jarayonda ham hayotning va tirik moddalarning ahamiyatini tushunib yetishga ham sabab bo'lgan omil hisoblanadi.
Demak, Vernadskiy ta'limotga asosan, ya'ni biosfera geologik va biologik rivojlanishning hamda biogen va abiogen moddalarning o'zaro ta'sir natijasi deb ta'kidlagan ekan. Biosfera esa bir tomondan tirik organizmlarning yashash muhiti bo'lsa, ikkinchi tomondan esa tirik organizmlarning hayotiy faoliyati ham mahsuli hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, ana endi e'tiborimizni navbatdagi beriladigan ajoyib bir videolavhaga qaratamiz. Marhamat. Agar bu videolavhani tomosha qilgan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Yer sayyorasining holati ko'p jihatdan unda yashaydigan tirik organizmlarning hayotiy faoliyati bilan chambarchas bog'liq hisoblanadi. Bilamizki, tirik organizmlar tomonidan amalga oshiriladigan modda va energiya almashinuvi bu yer sayyorasi holatining turg'unligini ta'minlovchi omil hisoblanadi. Vernadskiy bu biosfera xosa bo'lishida inson faoliyatining o'rnini alohida ta'kidlab o'tgan edi. Aziz o'quvchilar, ana endi yana bir marta ajoyib bir videolavhaga e'tiboringizni qaratamiz. Marhamat. Agar bu videolavhani tomosha qilgan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Hayotning har bir darajasi bu o'ziga xos tarkibi, xususiyatlari, qonuniyatlaridan iborat bo'lib, bu jihatdan biosfera darajasi hayotning eng murakkab tuzilgan, eng yuqori bir darajasi hisoblanadi. Biosfera darajasining komponentlari, ya'ni ko'rib turganingizdek, bu bo'lishi mumkin suv, havo, tuproq, ya'ni tuzilish birligini biogen so'zlari hisoblanar ekan. Biosferaning barqarorligi esa unda kechadigan barcha jarayonlarni tarkibidagi, ya'ni biosferani tashkil qiladigan tirik organizmlar o'zaro murakkab munosabatlarning xilma-xilligi bilan moddalar almashinuvi davriy aylanishining dinamik muvozanatini ham kashf etar ekan. Va aziz o'quvchilar, yana bir marta ajoyib bir videolavhaga e'tiboringizni qaratamiz. Marhamat. Agar bu videolavhani tomosha qilgan bo'lsangiz, unda davom etamiz. Biosfera bu, hozirga ta'kidlagandek, tiriklikning eng yuksak darajasi ekanligini to'liq tushunish uchun uni tashkil etuvchi komponentlar, ya'ni biogeosinozlarning hamda shu biogeosinozlarning tarkibiga kiruvchi xilma-xil turlar va populyatsiyalarning xususiyatlarini anglab yetish zarur bo'ladi. Zamonaviy biologiya fanida esa biosfera darajasida umum bashariy muammolarni, masalan, oylik yer sayyorasidagi o'simliklar qoplami tomonidan kislorod ajralish intensivligini aniqlash, atmosfera tarkibidagi karbonat angidrid gazi konsentratsiyasining inson faoliyati bilan bog'liq holda o'zgarishi, yer yuzida esa biologik xilma-xillikning hamda biosferaning dinamik va barqaror holatini saqlab qolishga qaratilgan muammolarni hal etishdan iborat ekan.
Aziz o'quvchilar, mana sizlar bilan bugungi yangi mavzu bilan bayonni tanishib oldik. Ana endi yangi mavzuni mustahkamlash qismiga yetib keldik. Sizlarga berilgan mustaqil bajarish uchun topshiriq. Bu yerda sizlarga hayotning tuzilish darajalari, ularning asosiy komponentlari va hayotiy jadvallarni jarayonlarni jadvalga aks ettirishingiz kerak bo'ladi. Demak, berilgan sizlarga hayotning tuzilish darajalari va ularning komponentlari va asosiy jarayonlar. Biz bular haqida e'tibor bergan bo'lsangiz, mana shu biologiya fanining eng birinchi fanlar mavzularida ham bu vazifalarni bajargan edik. Marhamat. Bu vazifalarni topshirish uchun sizlarga birozgina vaqt beriladi. Marhamat. Aziz o'quvchilar, men o'ylaymanki, bu vazifani siz mana bu vaqt orasida a'lo darajada bajarib bo'ldingiz. Unday bo'lsa, sizlarga kelasi darslargacha beriladigan mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. Kelasi darslargacha darslikning 133 va 135 sahifalaridagi mavzularni o'qib va tushunganlaringizni daftaringizga yozib olishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari, mavzu so'ngidagi savollarga javob berishni unutmang. Aziz o'quvchilar, shuning bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz ana shulardan iborat edi. Kelasi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling.